Didi bor dizayner bilan ishlash bugungi kunda bir katta ehtiyoj bo'lib qoldi marketing bozorida. Tadbirkorlarni orasida ham farosati bor, asosiysi mas'uliyati bor, aytgan gapida tura oladigan, lafzi bor dizaynerlarni qidirib yuradigan tanishlarimiz juda yam ko'p. Hozir ham kichik tadbirkor, ham marketolog sifatida sizlarga o'zimni отзыв imni aytmoqchiman. Men Po'lat dizayner bilan, ularni jamoalari bilan birgalikda ishladim yangi loyihamda. Bu bolalar uchun Vitaway kompleksi, organik mahsulot, ko'rishinglar mumkin. Ular bilan biz 2,5 oy davomida har bitta shuni yozuvi, nomi, rangi, naqshi, guli, ko'rinishi, materialigacha tanladik va meni o'zimga bu bolani, Po'lat dizaynerni komandasi bilan ishlash juda yam yoqdi. Design Group va Po'lat dizaynerni katta jamoalari bilan ishlash xohishi sizda paydo bo'lgan bo'lsa, ular bilan chiroyli buy qilish uchun osonroq bog'lanishni xohlasangiz, bu reklama keyin sizga chiqmasligi mumkin. Mana raqamlari, bemalol telefon qilishingiz mumkin. Kechasi ham aloqada bo'ladi. Men hurmat qilaman shu tarafini. Undan ham ko'ra mana ссылка ham bor, o'tib ma'lumotlaringizni qoldirsangiz, o'zi ham aloqaga chiqadi. Sog' bo'linglar, biz bulardan rozimiz.